Assalomu alaykum on O'zbekiston, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Bormisiz, omonmisiz? Barchangizga xayrli tong, boshlangan yangi kun muborak bo'lsin. Mana shunday ezgu niyatlar bilan xonadoningizga kirib boryapmiz. Bu omon-omon dastur va biz boshladik. Assalomu alaykum qadri baland qadrdonlar. Anvarjon, nazarimizda bugun bolalik haqida so'z aytamiz. Bolalik insoniyat avlodining notakror orzu cho'qqisi. Uning bir pasda zuv etib o'tib ketib qolganini payqamay qolamizda, keyin armonlar og'ushida sayru sayohat qilamiz. Shayx Fariduddin Attor ilohiy nomi asarlarida yozadilarki, g'ayrat va himmat insonni olijanob etajak. Parvardigor himmat baland, saxovat pesha insonlarni sevadi. Aynan bolalikda mana shunday go'zal fazilatlarni singdirish ota-onaning burchi. Mana shu fazilatlarni singdirgan ota-onalar keksayganda rohatu farog'atda yashashadi. Bugun dasturimiz davomida mana shu so'zlarimizning isbotini Anvarjon ko'ramiz. Ishtirokchilarimiz ana shunday insonlar. Yaxshi ham sog'ish tuyg'usi bor insonda. Yaxshi ham xotira bor. Biz bir soniyaga bo'lsa-da o'sha bolalik davriga qaytamiz. Agar mendan so'rasalar, menimcha hamma shunday deb javob beradi. Qaysi davrni, kimlarni ko'proq sog'inasan desam, men shubhasiz bolalikni, rahmatli otamni, o'sha davrlarni sog'inishni takror va takror ta'kidlayman. Va bugun modamiki bolalik haqida uni xotiralari bilan suhbatlashar ekanmiz, o'rtoqlashar ekanmiz, men bolaligimni rasmlarini borini topdingizmi, xotiralarni? Bu rasm juda beg'ubor paytim. Nahotki siz, bu jajji shirin bolakay bugun ichingiz ko'zlar o'zgarmaydi. So'z bermaydigan jamiyatda o'rni bor. Mana men o'sha. Mendirman o'shal deng-da. Endi mana maktab yillariga qaytaman mana. Anvarjon Azimov. O'zigagina xos yigit. O'sha paytda xarakterlaringiz ko'zingizda bilinib turibdi. Juda ham batartib bola bo'lganman. Hozir ham xuddi shundaysiz. Vaqtida keladigan intizomli bolalikda shakllangan. Mana bu esa bizning bolaligimiz. Qaysisiz? 20 ta odam bor-ku. Mana qaysi biri? Aqliga arazchi. Arazchi injiqqina bo'lib turgansiz. Injiqqina bo'lib turgan men. Mana men deydi-yu, mendirman o'shal. Bolalikdanoq arazchilik, o'ziga xoslik, hech kimga bo'ysunmaslik kabi odatlar bo'lgan. U yillar davomida harakat qilsak-da hech o'zgarmaydi. Mana bizning o'sha oila, o'sha paytda milliylikka ota-onamiz qalbimizga solishgan, hozirga qadar shu narsa davom etyapti. O'sha atlas ko'ylagingiz hozir ham bor. Hozir ham bor shu atlas ko'ylaklar. Demak, azizlar, bugun bolalikka qaytamiz. Bolalikni shirin xotiralar bilan o'rtoqlashamiz. Kutilgan mehmon san'atkorlarimiz, ijodkorlar ham bugun to'lib toshib bolalik yillari haqida so'zlab berishadi. Shunday ekan, kelgan mehmonimizni, kutilgan san'atkorimizni ana endi sahnamizga taklif qilsak, ular ajoyib inson, juda madaniyatli, tarbiyali, san'atda o'z o'rni, ijro uslubi va aytar so'ziga ega bo'lgan ijodkor. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Yahyobek Mo'minov. Yomon. Assalomu alaykum. Yahyobek, alaykum assalom. Assalomu alaykum. Xush ko'rdik. Salom kelibsiz. Qamchiq doboni osha, erta tongdan turib, uyqudan voz kechib, muxlislarga muhabbatimni, dil izhorlarini yetkazaman deb charchab qolmadingizmi? O'rtamizda davomlar bor, masofalar deganda. Ko'ngil yaqin, albatta. Muxlislar bilan so'rash olishingiz mumkin. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Hurmatli san'at shaydolari, erta tongda sizlar bilan ko'rishtirganimizdan, uchrashtirganimizdan juda ham xursandmiz. Bugungi kuningiz mana shu hozirgi kayfiyat, yaxshi kayfiyat sizlarni kun davomida tark etmasin. Choyda iching. Rahmat. Ozam biroz bo'lib qopdi-yu. Ha, endi erta tongda shunaqa bo'ladi-da. Yurmagan bo'lmagan. Anvarjon, bilasizmi, qalblar shunaqa bir ilohiy bog'langan bo'ladi. Kelishmagan holda kiyimlarimizni ham o'xshashligini qarang. Ular ham shunday. Albatta. Ruhiyat. Mana yaqinlarimiz deydi-ku. Yahyobek aka, kim necha yillik qadrdonimiz, o'zini o'rniga ega biz qo'shnilarni eshitib katta bo'lganmiz. Bugun bolalik haqida gaplashyapmiz. Ha, xursandman. Bolaligim. Albatta. Otsholik davrim. Ha.
podshohlikda juda arazchi bo'lgan ekansiz. Ha, yashang. Ma'lumotlarga qaraganda. Lekin o'xshamaysiz. Bir xilmiz. Bu tarafdan. To'g'risi. Aniq aytishdi. Ma'lumotlar bor. Nega bunaqa arazchi bo'lgan? Yo'q, juda arazchi bo'lmaganman. O'rtacha arazchi. Yo'q. Oz, oz o'sha nima desam ekan. Juda tez o'sha arazchi bo'lsak, tez xafa bo'ladigan bo'lganmanda. O'shada arazchi deyiladi. Ha, arazchi deyiladi. E'tibor qilishmasa, teskari o'tirasiz, alohida hurmat ko'rsatishmasa, ichingizdan xafa bo'lib davralarga bormaysiz. Bir xilmizda chunki. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Lekin siz to'g'ri aytdingiz. Men juda tez xafa bo'ladigan bola edim. Lekin bu yo'q bo'lib ketdi lekin. Edim deyapsiz, bo'lishi mumkinmi? Odamni asli o'zgarmaydi-ku. Yo'q, men keyingi paytda, yoshligimda haqiqatdan ham arazchi bo'lganman. Hozir yo'qmi? Yo'q, o'sha butkul yo'q bo'lib ketdi-da. Qanday yo'qotdingiz? Bilmadim, o'zidan o'zi shu hali ko'p narsaga ham mayli endi. Masalan, siz bilamiz, endi xalq xizmatida yuramiz. Undan xalq xizmatidan tashqari holatlarda ham har xil holat bo'ladi-ku, xafa qilishlar bo'ladi. Masalan, haqorat qilishlar bo'ladi, noo'rin, noo'rin, ha? Kutilmaganda. Kutilmaganda endi o'sha holatlarda ham to'g'risini aytsam, shu mayli, endi shunda ham bir hikmat bordir deydigan bo'lib ketdim. Kulib turib kecha olasiz. Shu mana ijodni boshlaganimga 30 men endi shogird bo'lib yurgan bo'lsam 5-6 yil, keyin yakkaxon xonanda sifatida 1992 yildan ijod boshlagan bo'lsam, ha? Qariyb 32 yil atrofida, men endi qarang. Shu yillar davomida mana xalq xizmatida, to'ylarda har xil vaziyatlar bo'ladi, boshqa joylarda. Ha, shularda ishonsangiz, hozir aytgandek, shuni hammasini kulib o'tdim shulardan. Zo'rmisiz shunaqa? Shunaqa zo'rmisiz? Men buni agar zo'rlikka kiradigan bo'lsa, yo'q. Agar shunaqa zo'rlik deyiladigan bo'lsa, men bilmadim, lekin men kasbimiz taqozo etadigan. Endi men ham xuddi sizda mana shunday ko'nikaman. Boshqa ilojim yo'q deyman. 3 soat, 4 soat chida berishim kerak. Bu meni ishim. Kasbim to'p. Endi masalan, mana to'yda oladigan bo'lsak, to'yda har xil odam bo'ladi. Mana konsertda mayli. Konsert endi o'zingizniki, lekin to'yda har xil holat, har xil odamlar. Buni siri borda, bu o'zicha bo'lmaydi-da, bu narsa shakllantirib bo'lmaydi. Va yana bizdagi ma'lumotlarga qaraganda juda ham ma'lumotlaringiz ko'p bo'lgan ekansiz. Bolalikdan shu kitobga mukkasdan ketganlar qatorida. Uyimiz yonimda, uyimiz hovlimizdan bir 10 metr, 20 metr narida mahallamizning kutubxonasi bo'lardi. U qanday qani? Kutubxona bo'lardi. Sizdan bormi shu? Yo'q, endi u yo'q, endi u joylar buzilib kutubxonalar boshqa joyga ko'chdi, markazga ko'chdi, kattalashdi. U yerga bir chiroyli bir osmonopar binolar, chiroyli binolar tushib, hozir endi xabaringiz bor, qishloqlar ham shahardan qolishmaydigan darajada. Oxirgi marotaba o'qigan kitobingiz? Oxirgi marotaba o'qigan kitobim to'g'risi Samarqandda sharq taronalariga tayyorgarlik bo'lib turgan paytda 2 yil avval adashmasam. 2 yil, 3 yil avval Marsel Bruno'mi degan odam bormi? Brion'mi? Marsel Brion. Marsel Brion'ni Amir Temur bobomiz haqida yozgan kitobini o'rganibsiz. To'liq o'qib tayyor bo'lib boribsiz. To'liq o'qib, yana qaytib o'qiydigan kitoblar ekanda. Marsel Brion. Adashmasam, men adashayotganim bilmayman. Ispan yozuvchisimidi? Bilmayman, yo bu ingliz yozuvchisimi, ispan yozuvchisimi, shuni olib o'qidim. Oilada nechta farzandsizlar? Biz endi 3ta o'g'il, 2ta qizdan iborat. Talashib, tortishib bolalik o'tadi-da, o'ziga xosligi bilan bir go'zal bolalikni xotiralari bor. Uy ishlarini boshqalarga nisbatan siz kamroq qilganingiz uchun xafa bo'lishar ekan. Akalar, singillar. Yo, men yaxshi ishlardim lekin. Boshqalarga ijodkorlar endi ko'ngil odamlari ijod bilan band bo'lishadi. O'sha paytdan yoshligimizda, endi musiqa maktabiga borardik, to'g'ri. To'g'ri aytasiz. Men musiqadan dars qilishim kerak edi, dars qilmasdim. To'g'ri. Yo'lini topgansiz. Yo, musiqadan dars qilishim kerak bo'lganda meni. Urinishingiz kerak bo'lmagan. Qaysi qo'shiqlar bolalikda xotirangizda muhrlangan? Hozirgacha xirgoy qilsangiz. Mana qarang, o'sha yoshligimizda bolalar qo'shiqlaridan, musiqa maktabida o'rgangan qo'shiqlarimizdan qanday yorqin zamona, baxtli zamona, kuylamasga bahona, yo'q hech bahona degan qo'shiqlar bo'lardi. Kuylamasga bahona, yo'q hech bahona. Necha yoshda aytgansiz? Bu endi shunda endi bir
to'rtinchi, uchinchi sinflarda endi musiqa maktabiga borgan paytimiz. O'sha qarang bo'ladigan bola boshdan ma'lum. Men bolaligimda bir ajoyib xarakterim bo'lgan ekan, fe'latvorim. Hozir aytib berishadi, farzandlarimizni shu narsani ko'ramiz, yo desam, uydagilarim aytadi, "Sen o'zing shunaqa kam emas." Kimdir yoqmasa, 3-4 yoshli bolaman. Kimdir jig'imga tegsa deymizmi? Shunday qilar ekanman ovqatni. Hech qaysing yemaysan der ekanman. Bermas ekanman. Qachon o'zimni xovurimdan tushsam, o'zimga kelsam, undan so'ng bemalol hali mehmonlarim qo'l uzatib aytib berishadi qarindoshlarimiz, qornimiz och, Denovga borganmiz, Surxondaryoga sen ovqat bermagansan deyishadi. O'ziga xoslikda bolalik shunisi bilan qiziqdi. Oldimdan shu men narsamni hech kim bermaganmanda. Bilishgan-a? Akam ham shunday bo'lgan. Ijodkor bo'lishingizni bilishgan. Siz ham shunaqa qaror bo'lgan. Endi hammamizni ham ota-onamiz ehtiyot qilgan. Shu men sal shunaqaroq edim. Hozirgacha ham endi hali arazlash yo'q. Lekin boshqa narsalarim bor. Boshqa o'sha yoshlikdan qolgan hali erkaliklar bor. O'sha hojonaga ham, o'sha hojatalarga ham erkaklik qilib turardim. Hozirgacha davom etyapti. Hozirgacha davom etadi, lekin arazlash yo'q. Hali boshda aytib o'tdim. Shu ijodni o'shanda bilganman-da shu hali ijodkor bo'lishingiz. Yo'q, ijodkor bo'lishim emas. Shu xafa bo'lsam o'zimga ziyon bo'lishini bilganman. Endi yetib kelgan qoya. Endi hozir o'sha belgilari bo'lganda, o'sha davrga qaytyapmiz, o'sha damlar eslaganda, xotira nima deydi, tabassum yuradiga. Mana shu hozirgi sizni erkatoyligimdan yana bitta shu o'zimga, menga yana mana shu o'sha damlarni ham mana qarang. Shu nima desamikin? Shuni ham Muhsin aka menga berganda shu. Akangiz a. O'zlari nonini sizga berib yuborgan ekanlar. Yaqin non sobisi bilan. Bilmaganmisiz shunaqa mashhur bo'lishni? Yo'q, juda kamtar inson. Yo'q, Muhsin akamda yo'q, Muhsin akamda bitta fe'l bor edi. O'zi bizda shunaqangi Muhsin akamda masalan mana shu asar deylik, shu qo'shiq. Endi ular endi haqiqatan ham juda bir mutaxassisda ular. Ular biladi-da shu kimda chiroyli chiqishini, kimda xalqqa Manzur kelishini bilib menga berishgan. Keling, hozir qo'shiqni ijro etib bering. Bo'ldi. Qani marhamat. Yahyobek Mo'minov kuylaydi. O'shal damlar. Hozir o'shal damlar, o'zi uchar gilamlar. Faqat alam g'amlar emas, muhabbatlar ham qolgan bu damlardan. O'shal damlar desa bir yoshligimizdagi voqea esimga tushib qoldi-da. Qaysi? Sevgi maktub yozgan. Yo'q. O'sha 3-chi, 4-chi sinfda o'qib turgan paytimizda 4-chi, 5-chi Muhsin akam bilan birga biz endi bizni tog'amiz yonimizda dala bor edi, cho'ldirdik, cho'l zona bor edi. Biz baliq ovlashni yaxshi ko'rardik. Keling, mana shu baliq ovlash, shu haqdagi xotiralarni birozdan so'ng o'rtoqlashamiz. Hozir chunki bizni jajji bolajonlarimiz kuzatishyapti. Oh, bolajonlar, qanday shirin davrdasiz, asal qandlar, ukatoylarimiz, jigarlarimiz, sog' bo'linglar, ta'tillar yaxshi o'tyaptimi? Hozir aynan siz kutayotgan sahifaga navbat yetdi. Mittivoylar sahifasi, undan so'ng reklama, muhim eslatmalar. Uzoqlashib ketmang. Rahmat. Hurmatli teletomoshabinlar, va'da qilganimizdek tezgina qaytdik. Bu omon-omon dasturi boshlangan kun xayrli bo'lsin. Bizni tomosha qilayotganingizdan nihoyatda xursand. Biz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Yahyobek Mo'minov bugun aziz mehmonimiz. Yahyo aka, uzr, boya so'zingizni bo'ldim. Bir qiziqarli voqea. Yo'q, endi hozir bolalik haqida gap bo'lyapti. O'sha damlarni eslaylik endi. O'sha damlarni eslaylik. Nima bo'ldi, baliq ovi? Yo'q, biz baliq ovlashga qiziqardik Muhsin akam bilan. Muhsin akam 5-chi, 6-chi sinf, biz endi 3-chi, 4-chi sinf. Bordik-da, o'sha borodik, tog'am aytdiki, ertalab vohli bordik-da, motosikli bor edi. Xo'p dedi, baliq ovlashga borishdan oldin dedi, mana bu Makka juxorini dedi, mana shu yerga ekaslar dedi. Ekalarni ekaslar dedi. Dalada. Ha, u endi u kishi dalada a'zo o'sha ishlardi. Bizga uyga vazifa yuklayapti-da, shuni Makkani ekishimiz kerak, Makka juxorini. Baliq ovga borishdan munosib bo'lish uchun. Borish uchun, ruxsat olish uchun. O'sha bo'ldi dedik. Tayyor yerlar o'sha ochilgan joylar ochilgan, faqat ekib ketishimiz kerak xolos. Keyin tog'amiz ketdi, bir qatormi, ikki qatormi ekdik. Katta joy berib ketdilar. Katta joy, bir 3-4 sotik deydimi, shunaqa kattaroq joyda bir qatorda, ikki qatorda aka-uka ikkalamiz olib chiqdik.
keyin Muhsin akamdan bitta fikr chiqdi. Bo'ldi dedi. Yetadi. Bu endi dedi bitta ish qilamiz dedi. Bir chek shu mana o'sha turgan yerni bir chekasiga bordik-da, chuqur ko'ladik-da. Chuqur ko'li hali paqirdagi qolgan makka jo'xorini to'liq tashlab yashirdi. Bolalar. Bolalar, shuntakalarda endi. Biz endi baliqoga kech qolyapmiz-da endi. Qo'ladingizlarmi topib olsalar nima bo'ladi? Yo'q, uni topib olish degan xayolda yo'q-da. Keyin ketdik, baliqoga ketdik. Bir ikki soat, 3-4 soatlardan keyinmi keldi. O'zimiz ham qorinlar ochqadi, o'zimiz ham chiqdik. Ektilangmi? Da, ekib qo'ydik dedik. Endi shu bilan baliqoga ketdik. Baliqoga bo'ldi ham yo'q, bo'ldi. Oradan bir vaqt o'tdi. 3-4 kunlar o'tib ketdi. Ha. Biz endi dalaga borganmiz, bir vaqt o'sha Asatulla tog'am edi. Kelib, deb bizni quvib ketdi ekanmizni. Biz endi xabarimiz yo'q. U haligi biz ko'mib qo'ygan Makka jo'xori shunda qangi bir chiqibdi burchakdan. Ana qarang. Ko'p bo'lib, mashina bo'lib chiqib, sirlarimiz fosh bo'lgan. Uzr so'ra. Xayolimizga kelmagan shu Makka o'sha burchakdan chiqib ketishi, o'sha Makka jo'xorini. Bolalikni. Ha, o'zimizcha biz sho'x. Zo'r ish qildik, yashirdik bo'ldi deganmizda. Yahyobek, sizga imkon beramiz. Ayni daqiqalarda balkim ko'rib turgandirlar tog'angiz. Endi uzr so'rasangiz ham bo'ladi. Bolalikni, beg'uborlikni o'ziga xosligidandir kechirib. Eng yaxshi ko'rgan tog'alarimizdan edi. Asatulla tog'am indashmagan lekin. Ha. Bo'pti degan unda qorlar hozir. Bor, bor, bor. Ular uzoq bo'lsin. Sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Lekin shunda bolalik qilganmiz shunda. Endi siz bor-ku, Makka jo'xori dedingiz-ku, yaxshi ma'noda aytaman. Makka jo'xoriday ko'p hali hosildorda o'simlik. Serhosil. Shogirdlaringiz juda ham ko'p. Serhosil ekan bu masalada. Shogirdlar ham ko'p. Ulardan birini bugun olib kelgansiz. Albatta, bugun endi Farg'onadan o'zimiz Buvaydalik. O'zimiz mahalladan ekan. Buvaydalik san'atkorlar hammasi yaxshi bo'ladi, bilasiz. Ha, kamtar bo'ladi, kamsuqum, mehnatkash bo'ladi, ayniqsa Yahyobekni shogirdlari bo'lsa tabiiy. Albatta, hozir demak, ko'p kutirmasdan shogirdimizni, ya'ni shogirdingizni, bizga ham shogirding. Albatta, albatta. Akamizni taklif qilsak, iste'dodli xonanda Nodirbek Sodiqov omonamon sahnasida qarshi olamiz. Marhamat.
bilasiz, sevgim bilasiz. Kelmayin yondirasiz. Bilasiz, sevgim bilasiz. Kelmayin kuydirasiz. Bilasiz, sevgim bilasiz. Kelmayin yondirasiz. Bilasiz, sevgim bilasiz. Kelmayin kuydirasiz. Qodirbek, xush kelibsiz. Haqiqiy oshiqni dardini kuylabsiz, da? Kuydirasiz. Haligi biladi qizlar sevishingizni. Lekin yondiradi. Lekin kuydirar, nozi bor deydi-yu, noz qiladi. Bolaligimni esladim. Lekin yondirib, kuydirib tashlagan shekilli shunaqa bir alam bilan aytdilar, o'zingizni dardingiz shekilli ustozdan bejiz so'rab olmagansiz, lekin boshqacharoq talqinda ijro etdingiz. Salomlashishingiz mumkin, sahnada turib ustozning yonida qo'shiq aytish og'irligini bildirdingiz. Hayajonlanib, mehr bilan. Marhamat. Assalomu alaykum. Xayrli tong barchaga. Kayfiyat qanday? Kayfiyatlar yaxshi, rahmat. Ustoz erta tongdan turishni yaxshi ko'rar ekanlar, to'rdan uyg'onar ekanlar. Bunda hikmat bor deb. Shogirdchi. Shu bugun uyg'ondi shekilli. 12:00. 12:00 deb turlar. Ustozni qaysi jihatlari sizga o'tgan? O'zingiz bir tahlil qilasiz-ku? Bejiz tanlamagansiz bu ustozni. Ustozimizni shu kamtarliklar. Yana bitta yaxshi odati bor, o'sha bizda o'tgan odatlardan buni endi o'zim aytaman. Masalan, bizda ham shunaqa birorta yigitlar kelsa, shunaqa shogird bo'lib kelsa, yo'q demaydi. Masalan, yo'q demaymiz-da, bo'pti kelavering deymiz. Bunda ham shunaqa odat bor. Masalan, kelgan bolani qaytarmaydi. Ko'ngliga qaraydilar. Ko'ngliga qaraydi. Gapligi ham taqsinga sabab bo'lib. Chunki ustozlarni oldida kam gapiramiz-da, mana men ham kam gapirayapman. Deb o'ylayman deng-da, o'ylayman deb qo'ysinlar. Opam hurmati bor. Nima yosh chiqib turgan yigitlarda, shu san'atga qiziqadigan bolalarda shu iloji bo'lsa, shu o'zi bilan o'sha konsertlarga, tadbirlarga, to'ylarga olib borib, bitta yetkizdirib, xalqqa ko'rsatadigan odati bor. Bag'ri kenglik bu yaxshi. Yaxshi Anvarjon, lekin nazarimda Yahyobek Mo'minov yo'l-yo'lakay men gapiraman, siz jim o'tirasiz deb kelganlar. Shunda bo'lmasin. Bilinyapti shu. O'zingiz ham gapiring. Kuylayotgan paytingizda Yahyobek sekin deb aytdilarki, ota-onalari xursand bo'ladi-da. Butun harakatlarimiz shu ota-onalarini quvonchi uchun-da aslida. Qarang, ustozingiz sizdan ko'ra sizni ota-onangizni o'ylayaptilar. Qanday baxtlisiz. Gapiring endi ustozni maqtab yubormaysizmi shu gaplardan keyin? Qachon bu qo'yishdamiz deb bo'lyaptilar. Qani indamang, opa, bu gapirsinlar o'zi. Gapirsinlar, mana jim o'tiribmiz. Rahmat ustozimizga. Katta rahmat bizni shunchalik elga, yurtga tanitganlar uchun. Mayli endi. Sababchi bo'lyaptilar. Ha. Yashang. Hurmat qilasiz ustozni. Yaxshi ko'ramiz. Necha yil bo'ldi ustoz shogirdlik an'analari boshlanganiga? 10 yil, 15 yil bo'ldi. Qoyil. 15 yil bo'ldi. Haligacha yonlarida o'tirganda hayajonlanasiz. Mana endi buni o'zi bilan bo'lgan juda ko'p qiziq voqealar bor. Unga bitta ko'rsatuv yetmaydi. Borar ekanmiz. Uni o'sha borib mehmon bo'lib birganlarga o'zi aytib beradi, xudo xolisa. Yahyobek, birga ham xonishlar qilib turasizlarmi shogird bilan? O'sha to'ylarda, konsertlarda o'sha buni boshqa shogirdlarga nisbatan yaxshi tomoni, bu ham klassik qo'shiqlarni ham yaxshi ijro etadi. Bizga ham ayni daqiqalarda omon uchun ham bitta klassik qo'shiqlardan Anvarjon. Oxiri to'kilmagan. Qo'shiqlarda bir singil, do'stim. Singil. Mayli, faqat ekamiz bilan aytib beraylikmi? Hada. Katta shulalardan, ha? Mayli, farqi yo'q, biz shuni klassik qani qaysi aytib beramiz endi? Mikrofonga o'rganishganda, mikrofon bo'lsa ham. O'g'lim, agar xohlasanglar mana. Bu ham bo'lar. O'sha qaysi qulay? Sen mikrofon katta shuladan bo'lsang, farg'onalik xo'p. Endi juda katta bas. Katta bas, ha? Juda katta. Qaysi aytib beray? Kelib ketsin deting. Qani? Biz boshladik. Arzimni yetkir ul. Mag'itabom bir kelib ketsin. Sabah arzimni yetkir ul. Mag'itabom bir kelib ketsin. Tamomi husnilini
Shah Sultan bir kelib ketsin. Tamami husnelini Shah Sultan bir kelib ketsin. Yaşanlar. Bu şagirdlarimizni hammasi ham bering qaymoqjon. Hammasi ham shu milliy lirika qo'shiqlar ijro etish bilan barobarida avval shu o'zimizning klassik mumtoz qo'shiqlarimizga ham bular murojaat etadi-da. Biz endi o'zimiz ham shunaqa tarbiya ko'rganimiz uchun ular ham shu jamiki shu klassik qo'shiqlarimizni biladi. Undan so'ng mana qolgan lirik qo'shiqlarga lekin jo'ravozlikda Muhsin akaga yetadigan. Ha, endi u kishi ustoz. Muhsin akam endi jo'ravozlikda ustozlarimizni aytishi bo'yicha biz ikkalamizni to'ldiradigan jo'ravoz ekan. Yashang. Ovoz jihatdan. Ovoz jihatdan. Mehr muhabbatda ham hattoki. Shu borgan masalan meni imkoniyatim darajasini o'zim bilaman. Shu men shu pastroqda qolsam uyog'iga kiyib shu Muhsin akam olib qisqasi ikkalalaring deydi ustozlar aytadi bir-birlaringni to'ldirasizlar. Haqiqiy jo'ravoz sizlarda bor deb turishadi. Muhsin aka va yana qizg'anchiq emas ekanlarda o'zlariga ham hattoki ravo ko'rganini sizga bera olish bu hammaga ham emas. Muhsin aka sizni hurmat qilardik. Bugun muhabbatimiz chandon oshdi. Zo'rsiz ekan. Sog' bo'lsin. Sog' bo'lsinlar Muhsin akamiz. Omon bo'lsinlar. Juda xursandmiz. Men hech qachon esimdan chiqmaydi. U paytlar men Assalom O'zbekiston ko'rsatuvida endi chiqayotgan paytlarim edi. Respublika radiosining yonida Muhsin akam shuni ko'rganman. Endi biz taniymiz. Muhsin aka Anvarbek yaxshimiz deganlarida endi chiqayotgan boshlovchini tanib, ko'raman sizni deb e'tirof etganlar hali ham qalbimda qoladi. Albatta, sog' bo'lsinlar. Ana endi biz yana bir bora mana shu Omonomonni mo'jazgina sahnasiga O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Yahyo Mo'minovni taklif qilamiz. Qani, sayratib oling qani. Ovozingizga, san'atingizga ko'z tegmasin. Singillarimizga alohida rahmat. Bunday turgani uchun qarang, medal berib yuborishdi. Nihoyat. Yo, bular raqslar qilishadi. Yo'nalishlari boshqa. Bajonlanish bor-da bularda. Singillarimizga ham katta rahmat. Omad. Sizga alohida tashakkur. Vaqt ajratib kelganingiz uchun minnatdormiz. Rozi bo'linglar deymiz. Azizlar, ko'rsatuvimizga ajratilgan vaqt sekin-asta o'z nihoyasiga yetib borayotgan ekan. Biz sizga doimgidek tinchlik, xotirjamlik, ko'ngil osoyishtaligi, mustahkam salomatlik hamroh bo'lishni istaymiz. Kun endi boshlandi va kun fayzli, xayrli va yaxshi insonlar davrasi o'tsin. Bolalikni mana shu go'zal, samimiy, beg'ubor damlari hech birimizni hech qachon tark etmasin. Bugun bolalarimiz uchun harakat qilsak, albatta ertaga natijasini ko'ramiz. Aziz ota-onalar, unutmang, bu kun hikmati, kun dasturi bo'lsa, albatta natija beradi. Biz hammangizni sevamiz. Imkon darajasida Anvarjon, biz harakat qildik deb o'ylaymiz. Albatta, buguncha esa xayrlashamiz. Mening yurtim telekanalda saodatli va omon-omon tonglarda ko'rishguncha azizlar, omon bo'ling. Omon bo'ling. Rahmat.